بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Savol ayollarda orqa tomoniga aqlli qilishlik haqida ekan. Ba'zilarda bunda shubhalar paydo bo'libdi ekan. Shuni haromligiga dalillar so'rabdilar. Ahli sunna va jamoada hozirgi kunda va bundan oldingi zamonlarda ham ittifoq bor, ayol kishining orqa tomonida yaqinlik qilishlik bu harom narsa. Buni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda hiya lutiyatu sughra. Bu Lut qavmining amalining kichik bir surati deganlar. Tavus rahimahulloh Lut qavmining amalini boshlanishligi ayollarning orqa tomonidan yaqinlik qilishdan kelib chiqqan deganlar. Ya'ni shundan boshlangan. Ayollarning orqa tomoniga yaqinlik qilishlikdan keyin erkaklarning orqa tomoniga yaqinlik qilishni paydo qilishgan. Bu shunga sabab bo'lgan. Shuning uchun ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu Lut qavmining amalining kichik bir surati deganlar. Boshqa bir hadislarda buni ochiq dalillari bor, man qilingan. La yanzurullohu ila rajulin jama'a imra'atahu fi duburiha. Alloh taolo ayolining orqa tarafiga yaqinlik qilgan kishiga qaramaydi deganlar. Shu darajada bu qabih ish ekanligidan. Bu hadis Termiziy rahimahulloh rivoyat qilgan hasan hadis. Boshqa bir hadisda aytganlar: Man ata kahinan fasaddaqahu bima yaqul aw ata imra'atahu haidan aw ata imra'atahu fi duburiha faqad bari'a mimma anzalallohu ala Muhammadin sallallohu alayhi va sallam. Kim polbunga borsa, uni aytayotgan gapini tasdiqlasa yoki ayoliga hayz holatida teginsa yoki ayolini orqa holatiga teginsa, Muhammad alayhisalomga Alloh nozil qilgan dindan voz kechibdi deganlar. Bu og'ir kabira gunoh degani. Polbinga borish, hayz holatda ayolga teginish va orqa tomoniga teginishlik uchalasi bitta hukmda kelyapti. Bu shu uchalasi bir-biriga yaqin hukmlar degani. Shu darajada katta og'ir hukm degani. Shuning uchun Ibn Taymiya rahimahulloh aytganlarki, Alloh taolo hayz paytida ayolga teginishni man qilgan bo'lsa, nima uchun man qildi? Yasalunaka anil mahid qul huwa adha fa'tazilun nisaa fil mahid. Hayz haqida sizdan so'rashadi, ayting u chunki aziyat degan. Aziyat deganini bir ma'nosida aytishganki, najosat degan, ya'ni agar bu hayz vaqtida tasodifiy najosat kelgan, bu har doim kelib turadigan najosat emas, tasodifiy najosat. O'sha uchun ayolga hayz vaqtida teginish man qilingan bo'lsa, doimiy najosat chiqib turadigan orqa a'zosiga teginishlik bu qanday man qilinmaydi? Ibn Taymiy rahimahulloh mana shu qiyos bilan ham javob berganlar. Bu qiyosul avla deyiladi fiqh ilmida. Qiyosul avla degani batariqa a'lo bu bo'lishi mumkin emas degani. Chunki bundanda kichik surat mana harom qilinyapti hayz holatida teginish. Undan og'irroq surat harom qilinishligi tabiiy deganlar. Bu to'g'risida salaflardan kelgan rivoyatlar bo'lsa, go'yoki zohiridan qaraganda shu yuqoridagi fe'lni ijozat berganga o'xshab ko'rinsa, Ibn Qoyyim rahimahulloh bunga javob berib aytganlarki, kim salafi solihlardan shuni joiz deganlarning gapini yetaklab kelsa, ularni fahmini noto'g'ri tushungan degan. Masalan, Imom Shofiydan odamlar naql qilib yotishadi. Imom Shofiy shunga ruxsat bergan ekan deb. Bu Imom Shofiyga ochiq tuhmat bu, yoki Imom Malikga nisbat berib yotishadi. U kishiga ham ochiq tuhmat. Hattoki Imom Malikni o'zlari ana shu narsada kitoblarda yozib ketganlar, menga shunda tuhmat qilishgan deb yozib ketishgan. Ularning kalomini noto'g'ri tushunishdan kelib chiqqan. Xuddi shuningdek sahobalarda ham ba'zilaridan shunaqangi fikrlar kelib qolgan bo'lsa, ularning kalomini noto'g'ri tushunishdan kelib qolgan. Ya'ni ular ayolning orqa a'zosiga yaqinlik qilishlik emas, balki orqa tarafidan yaqinlik qilishligini nazarda tutib gapirishgan. Orqa tarafidan va ayollik a'zosiga yaqinlik qilishlik. Lekin ayolning orqa tarafidan yaqinlik qilish joiz deganini odamlar shunday tushunib rivoyat qilishganki, o'zlaricha ana shu orqa a'zosiga yaqinlik qilish joiz deyapti degan ma'noda tushunib qolishgan. Xato tushungan. Bu gaplarni Ibn Qoyyim rahimahulloh aytganlar. Oyat ham xuddi shunaqa. Nisa'ukum harthu lakum fa'tu harthakum anna shi'tum oyati. Ayollaring, ya'ni ekinzorlaringga xohlagan taraflaringdan tegininglar degan oyat. Ba'zilar shunda ham xato tushungan. Mana Alloh aytayapti, xohlagan tarafidan teginsa bo'lar ekan. Unaqa emas.
xohlagan tarafidan tegir deganda qayerga? Ekin zoriga deyapti. Ekin zoriga xohlagan tarafidan. Ekin zor degani ya'ni farzand yetishtirib chiqariladigan joy degani. Qayerdan farzand chiqadi? O'sha joyga degani. Va boshqa bir oyatda ochiq Alloh taolo aytib qo'yganki, fatuhunna min haythu amarakumulloh. Alloh sizlarga buyurgan joydan kelinglar ayollaringga degan. Alloh buyurgan joy qayer? Farzand a'zosi degan. O'sha joydan ayollaringga tegininglar degan. Bu oyatdan shuning uchun hujjat chiqmaydi, aksincha bu haromligi uchun kelgan. Bu oyatda o'zi sababi nuzuli nima bo'lgan? Ya'ni ayollaring sizlarning ekinzorlaring xohlagan tarafidan kelaveringlar degan oyatda sababi nuzuli yahudlar ayol kishiga orqa tarafdan yaqinlik qilishdi makruh sanashgan. Takror aytibman. Orqa tarafdan, orqa a'zoga emas, orqa tarafdan ayollik a'zosiga yaqinlik qilishdi makruh sanashgan. Shunda sahobalar bu yahudlarda bu fe'lini ko'rib, bular shu bir narsani bilsa kerakda, shu vaqa qilishyapti. Haqiqatda shu ayolga orqa tarafdan ayollik a'zosiga yaqinlik qilish ham yaxshi ish emas shekilli deb shundan shubhada qolganlarida Alloh oyat tushirgan bu shubha asossiz. Ayollaringga orqa tarafdan yaqinlik qilaveringlar degan. Ular ekinzoriga yaqinlik qilsanglar. Ana shunday deb tushgan. Endi shuni noto'g'ri tushunib olgan ba'zilar orqa tarafdan ijozat beradi. Orqa tarafdan deyapti. Fatu harfakum annashi etum. Arab tilida anna degani taraf degani. Ya'ni tarafdan xohlagan tarafdan kelinglar. Xohlagan a'zoga emas, xohlagan tarafdan bitta a'zoga. Shu ijozat berilgan. Sahobalardan ham, imomlardan ham shuning uchun kimning gapini ko'tarib kelsa, go'yoki zohirdan yuqoridagi bir qabih filga ijozat berganga o'xshab ko'rinsa, biz mana shunaqa tushunishimiz kerak. Hech qachon Qur'onda ochiq oyat turib, Rasululloh hadisi yuqoridagi hadislarda ochiq aytib turib, uni sahobalar yoki boshqalar uni halol demaydi hech qachon. Noto'g'ri fahmdan kelib chiqqan bu. Boshqa hadislarda la'natlaganlar mal'unun man ata imro'atan fi duburiha. Ayolning orqa tomoniga tegingan inson mal'un deganlar, la'natlangan. Bu la'natlangan narsaga hech qanday ixtilof bo'lmaydi sahobalar o'rtasida, uni keyingilar o'rtasida ham. Agar bo'lgan taqdirda ham aytaylik bir tobiyimmi yoki aytaylik bir sahobiymi ijozat beribdi ham deylik shu narsaga. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam najot topuvchi firqani kim deganlar? Ma ana alayhi al-yawm va ashabi. Bir rivoyatda aytganlarki, najot topuvchi firqa shuki, mening va sahobalarimning yo'lida bo'lganlar deganlar. Avil jamoa deganlar bir firqa bir hadisda yoki jamoat yo'lida bo'lgan deganlar. Ya'ni sahobalarning jamoatiga ergashib yurilganmiz. Bizda ikkita hali yakka chiqib qolgan ularni fikriga emas. Sahobalarning jamoatini fikrga ergashishga buyurilganmiz biz. Sahobalarning jamoati degani ya'ni aksari, aksarining fikrida bu narsa harom bo'lgan, mutlaqo ijozat berishmagan. Va ulardan bir ikkita kelib qolgan rivoyatlar ham Ibn Umardanmi yoki boshqa bir ba'zi sahobalardan shunga go'yoki ijozat bergan ekan deganga o'xshash rivoyatlar kelib qolganda, aslida u sahobalar bu narsani nazarda tutmagan, nazarda tutgan bo'lganda taqdirda ham bundan qaytgan degan rivoyatlar bor. O'shandan qaytgan demagan taqdirda ham yuqoridagi ma'noga ko'ra tushuniladi. Ya'ni biz bir ikkita sahobalarning fikriga emas, sahobalarning jumhurini, aksarini fikriga ergashishimiz kerak. Chunki Alloh taolo oyatda "Va ixtilaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Alloh." Nimaiki narsada talashib qolsanglar, uni hukmini Allohga qaytaringlar degan. Bitta ikkita sahobaga emas, bitta ikkita tobiinga emas. Shuning uchun bu narsa qat'iy harom bo'ladi. Alloh a'lam.